Assalamu alaikum, aziz və qadırlı Lifehouse kanalı abunəçiləri. Kanalımızga xoş gəlibsizlər. Kanalımızda yana biz bilən birgə ikəliyinizdən bağlayatda xursantmız. Kanalımızga birinci bara kirib turgan bolsangiz, albatta abunə bolinglər. Qoğraqca və like tükməsini xan basıb qoyş esingizdən çıxmasın. Şunda keyinki videolarımızda xan tomosha qilib borishingiz mümkün. Bugün biz sizlarga taqdim etayotgan bu liboslarimiz velyur va pombarx matolardan tikilgan to'y tantanalarda va kundalik kiyishga to'g'ri keladigan bir-biridan chiroyli eng so'nggi modadagi zamonaviy liboslardir. Liboslarning ko'pchiligi hozirda sotuvda. Bu liboslar Turkiya va Bishkek shahri liboslari. Liboslarning baholarini Telegram silkasi orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telegram silkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish istaklaringizni kommentariyaga yozib qoldirsangiz, biz ham vaqtida savol va istaklaringizga javob qaytarib borishga harakat qilamiz. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirib boringlar. Navbatdagi videolarimizda xohish va istaklaringizni inobatga olgan holda siz xohlagan liboslarni taqdim etib boramiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, opisaniyadagi telefon raqamimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda ham yanada chiroyli liboslar, betakror liboslar, kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.